Mana bu Damas Laboni bitta ko'rib yuborasizlarmi? Sizlarga ko'rsatayotgan Laboyim birinchidan yili balanti, ikkinchidan varianti ham bor ekan. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Hamma ma'lumotini aytib o'tamiz, chiroyli qilib обзор ni qilib beramiz. 10 dan yuqorisini ko'rsat degan akalarimiz bo'lsa, 2014 holat, мост, коробка, motor zo'r a? Xo'p, aybi yo'q, mana salon holatni bitta e'tibor berib yuborasizlar. 2014 bo'lishiga qaramasdan buni yurganini bitta ko'rib yuboramizmi? 144 ming yurgan ekanmiz. O'ziniki bu yurgani. Xo'p, magnitofonlar yangi qilib qo'yilgan, salon holatga gap bo'lishi mumkin emas, chiroyli holatda turibdi. Dokumentlari ham o'zi bilan hech qanaqa bir muammo bo'lmaydi. Любой tomonlama kelishaveramiz dokument bo'yicha. Xo'p, Malibu bari Damas Laboga chiroyli qilib установка qilib qo'yishibdi. Xo'p, yurishida aybi yo'q. Шумка ham мощный bo'lgan ekanda. Xo'p, diska ballonigacha yangi ekan. Mana gaz benzinga tayyor. Shu benzinlarni ham kuyib tayyorlab qo'yishibdi. Xo'p, pastki holatlarigacha шумка bo'lganda akalar. Gazlarimiz hamma yog'i o'rnatilgan, дуга lar, rama усиленный. Gazimiz qachongacha? 2029gacha bo'lishi kerak. Vaqt bor a hali, a? Vaqti bor. Xo'p, tint bortigacha ruxsati bor. Kelishamiz deyishyaptilar. Narxiga keladigan bo'lsak, 5000. 5 kelishtirib beramiz. Variantiga ham bor ekan akalar. 3000 pulinglar bo'lsa, variant qilib beramiz. Barterga men unaqa nima qilmayman, barter qilmoqchiman, Damazim bor deydigan akalarimiz bo'lsa, 2010 dan balandiga barter qilamiz deyishyaptilar. Seflari hamma yog'i joy joyida ekan. Pastda telefon raqamlarimiz turibdi akalar. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Ham barteriga bor, ham variantiga bor. Ham chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Yili balandidan bor ekan. Bosib yuborasizlar.